Ajoyib yangilik. Endi uyali telefoningiz orqali siz o'zingiz yoqtirgan film yoki ko'rsatuvlarni 3D formatida tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu qurilma orqali siz smartfoningiz ekranidagi tasvirni kattalashtirib, 3D formatida tomosha qilish imkoniga ega bo'lasiz. Narxi atigi 97 ming so'm. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda sabr kosalari to'ldi. Ukraina asosiy ittifoqchilarini yo'qotmoqda. Putin: G'arb Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujum natijalaridan xavfsalasi bir bo'lgan. Mariupolda o'zbekistonliklar urushga safarbar qilingani aytilmoqda. Prigojin Belarusda kompaniya ochdi. Rossiya Qora dengizdagi fuqarolik kemalariga hujum qilishi mumkin. Oq uy: Zelenskiy o'zini tanqid qilgan elchini ishdan bo'shatdi. Endi esa batafsil. Putin: G'arb Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujum natijalaridan xavfsalasi bir bo'lgan. G'arb Ukrainaning hech qanday natija bermagan qarshi hujumidan noroziligi aniq, dedi Vladimir Putin Xavfsizlik kengashining doimiy a'zolari bilan majlisda. Kiyev rejimiga qo'yilgan ulkan resurslar ham, g'arb qurollari, tanklar, artilleriya, zirhli mashinalar, raketalar ham armiyamizning old qismini yorib o'tishga urinishlarda eng faol foydalanilgan minglab xorijiy yollanma askarlar va maslahatchilarning yuborilishi ham yordam bermayapti, dedi prezident. Uning ta'kidlashicha, butun dunyo maqtagan g'arb go'yoki ishg'ol qilib bo'lmaydigan texnika qanday yonayotganini kuzatmoqda. Ammo asosiysi, xudkushlik hujumlari natijasida Ukraina qurolli kuchlari qo'shinlari katta yo'qotishlarga uchradi. Bular 10 minglab odamlar, dedi Putin. Ukrainada odamlarda savol, qonuniy savol tobora ko'p paydo bo'lmoqda. Nima uchun? Kimning g'arazli manfaatlari uchun? Ularning qarindoshlari va do'stlari o'lmoqda, asta-sekin xushiga kelmoqda, deya javob etdi davlat rahbari. Yevropada jamoatchilik fikri ham o'zgarmoqda, dedi u. Yevropaliklar, shuningdek, Yevropa elitasi vakillari Ukrainani qo'llab-quvvatlash, pul va kuchlarni behuda sarflanishga, natijada Yevropaning zaiflashuvidan ham, Ukraina mojarosining cheksiz cho'zilishidan ham foyda ko'radigan dengizdagi global gegemon manfaatlariga xizmat qilishini ko'rmoqda. G'aniyevdan Qodirovning yuziga tarsaki. Ahmoq odamlar ham deputat bo'lishi mumkin, lekin bu hamma deputat ahmoqligini anglatmagandik. Bu so'zlarni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Doniyor G'aniyev 22 iyul kuni Twitterdagi sahifasida yozib qoldirdi. Ayni vaqtda uning ushbu gaplari tarmoqda trendga chiqib, deputat Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi Alisher Qodirovning kambag'allarga qarata aytgan gaplariga javob sifatida talqin qilinmoqda. Nobel sovrindori Banerji va Dufloning fikricha, odamlar mehnat qilmagani uchun emas, balki ko'p hollarda kambag'allik qopqoni, ochlik, kasallik, ishsizlik, ta'lim ololmaslikka tushib qolishi ortidan qashshoqlikdan chiqolmaydi. To'g'ri, ilmi, hunari yo'q, dangasa odam kambag'al bo'lishi mumkin. Lekin bu hamma kambag'al shunday degani emas. Xuddi ahmoq odamlar ham deputat bo'lishi mumkin. Lekin bu hamma deputat ahmoqligini anglatmagandik, deydi G'aniyev. Mariupolda o'zbekistonliklar urushga safarbar qilingani aytilmoqda. Rossiya ta'siri ostida bo'lgan Ukrainaning Mariupol shahrida qurilish ishlariga jalb qilingan o'zbekistonliklar urushga safarbar qilingani aytilmoqda. Bu haqda amerikalik siyosatchunos Jason J. Smart o'zining Twitter sahifasida yozgan. Uning qayd etishicha, Garlovkadagi ishg'olchilar orasida ko'p sonli O'zbekiston fuqarolari borligi aniqlangan. O'zbekistonliklar qurilish ishlarini olib borish uchun bosib olingan Mariupolga yetib kelgach o'zbekistonliklarning pasportlari olib qo'yilib, ko'ngillilar sifatida safarbar qilinib, Ukrainaga qarshi jangga jo'natilgan, deydi Jason. O'zbekistonning tegishli tashkilotlari bu holat bo'yicha hali rasmiy ma'lumot bermadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq 12 nafar O'zbekiston fuqarosi Rossiyada pasportini oldirib qo'yib, bir necha oy ish haqsiz ishlagani aytilgandi. Keyinchalik ular vatanga qaytarilgan. Prigojin Belarusda kompaniya ochdi. Wagner xususiy harbiy kompaniyasi asoschisi Yevgeniy Prigojin Belarusda Concord Management i Consulting kompaniyasini ro'yxatdan o'tkazdi. Bu haqda ma'lumot Respublika Adliya vazirligining yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarning yagona davlat reyestrida mavjud. Qayd etilishicha, ushbu kompaniyaning faoliyat yo'nalishi ko'chmas mulkni boshqarish. Kompaniya Mogilyov viloyatidagi Sel qishlog'ida ro'yxatga olingan. Ushbu qishloqda
respublikaga ko'chib kelgan Wagner jangchilari uchun dalal lageri joylashgan, deyiladi xabarda. Reestrdagi yozuvga e'tibor qaratgan Reform Bay ma'lumotlariga ko'ra, kompaniyaning ustav kapitali 200 Belarus rublini, taxminan 80 dollarni tashkil etadi. Kompaniya 19-iyulda ro'yxatga olingan. Sabr kosalari to'ldi. Ukraina asosiy ittifoqchilarini yo'qotmoqda. 1,5 yil davomida Kiyev G'arbning sabr toqatini sinadi, ammo hamma narsaning chegarasi bor. Vilniusdagi NATO sammitida AQSh va Yevropa vakillari uzoq vaqt davomida yashirishga urinib kelgan haqiqatlarni ommaga namoyish qildilar. Sharq G'arb. Politico nashrining yozishicha, Buyuk Britaniya mudofa vaziri Ben Wallis va AQSh milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jake Sullivan Vladimir Zelenskiy bejizga noshukurlikda ayblamadi. Shu yo'sinda ular Kiyevning Shimoliy Atlantika ittifoqiga qaramligini tan olishini talab qildi. Eslatib o'tamiz, Uollis Kiyevga tashrifi chog'ida unga yetarlicha iltifot ko'rsatishmaganliklaridan shikoyat qilgan. Sullivan esa ukrainalik faolning harbiy yordam yetarli emasligi haqidagi ayblovlarga keskin javob qaytargan. Amerika xalqi minnatdorchilikka loyiqdir, dedi u. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, Zelenskiyning haddan tashqari talablari tufayli Joe Biden tushlikdagi uchrashuvni g'azab bilan tark etgan. Politico ta'kidlaganidek, Ukraina uzoq vaqtdan beri G'arb diplomatlarini g'azablantirgan, ammo bu haqiqat ehtiyotkorlik bilan yashirilgan. Bidenning Zelenskiy bilan suhbatidan noroziligi 2022-yilning iyun oyida nashrlarda ma'lum bo'lgan edi. O'shanda Amerika prezidentiga Kongressning Kiyevga milliard dollarlik yordam ko'rsatishi ma'qullanganidan so'ng, darhol Ukraina rahbari bundan ham ko'proq harbiy texnika va o'q-dorilarni talab qilgani xush kelmagan edi. G'arb bir necha bor Zelenskiyni ittifoqchilarini g'azablantirmaslikka, vaziyatni mo'tadil qilishga da'vat qilgan edi. Aytaylik, u vatandoshlarning ehtiyojlarini yaxshi bilar, ammo NATO va Yevropa ittifoqi mamlakatlari aholisi nimani xohlashini bilmaydi. Ukraina rasmiylari nuqtai nazaridan ularni tanqid qilish mutlaqo o'rinsiz. Kiyevda ular butun g'arb sivilizatsiyasi uchun Rossiyaga qarshi kurashayotganliklariga aminlar. Yevropaliklar va amerikaliklar esa o'zlarining tor milliy manfaatlariga qattiq bog'langan. Kamtarin va vazmin bo'lishga chaqiriqlar ko'plab ukrainaliklarni xafa qildi, deya ta'kidlaydi Politico nashri. Shuningdek, u Ukraina bosh shtabi rahbari Valeriy Zaluzhniyning The Washington Post gazetasiga bergan intervyusidan iqtibos keltiradi. Nega men kimdandir dushman hududida nima qilish kerak ligini so'rashim kerak. Bu bizning muammomiz va dushmanni qanday o'ldirishni o'zimiz hal qilamiz. Bu Amerikaning Rossiyaga zarba berishni taqiqlashi haqida edi. Biroq G'arb ommaviy axborot vositalari muammo nafaqat Zelenskiy jamoasining xatti-harakatlarida ekanligini tan olishmoqda. Bularning barchasi vaziyatni turlicha baholash bilan bog'liq. Mamlakat Ukrainadan qanchalik g'arbda bo'lsa, ular jang maydonida Rossiya armiyasiga duch kelishdan shunchalik kamroq qo'rqishadi. Shuning uchun Kiyevga faqat Moskvaning to'liq mag'lubiyati kerak. AQSh esa hududni tinchlikka almashish imkoniyatini istisno qilmaydi. Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujumi barbod bo'lganligi sababli Zelenskiyning asoslari tobora kamayib bormoqda. Shimol, janub. Ayni paytda Kiyev rasmiylarining tayanadigan boshqa hech kimi yo'q. Buni Yevropa ittifoqi va Lotin Amerikasi davlatlari hamjamiyatining Bryusseldagi 50dan ortiq davlat rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tgan sammiti yaqqol namoyon etdi. Yevropaliklar Xitoydan xomashyoga qaramlikni kamaytirmoqchi va muqobil yo'llarni izlamoqda. Shu bilan birga Xitoyliklar allaqachon Janubiy Amerika qit'asi bilan savdo hajmi bo'yicha Yevropa ittifoqini ortda qoldirgan. Tashabbusni qayta qo'lga kiritish uchun Yevropa ittifoqi yaqin 4 yil ichida Global Shluz dasturi doirasida mintaqaga 45 milliard yevro sarmoya kiritishga tayyor. Pekinning bir kamar bir yo'l loyihasiga javob. Va'dalarga qaramay, sammitdagi muhit unchalik ijobiy emas edi. Muammoli muzokaralarga kutilganidek Ukraina mojarosi sabab bo'ldi. Yevropaliklar yakuniy deklaratsiyasida Rossiyani keskin qoralashni xohlashdi. Biroq Janubiy Amerika yetakchilarining aksariyati bunga qarshi chiqdi. Oxir-oqibat Bryussel urush insoniyatga katta azob-uqubatlar olib keladi va jahon iqtisodiyotida beqarorlikni kuchaytiradi, deb ta'kidladi. Matnda Moskva umuman tilga olinmagan. Bundan tashqari, Avstraliya kansleri Karel Nehammer, Braziliya prezidenti Lula da Silva'ning tinchlik tashabbusini qo'llab-quvvatlashini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, bunday takliflar muhim, chunki urush bir kun kelib tugashi kerak. Braziliya rahbari nuqtai nazaridan Rossiya-Ukraina qarama-qarshiligiga aloqador bo'lmagan barcha davlatlar muzokara
choralarni ilgari surish uchun mas'uliyatni o'z zimmalariga olishlari mumkin. Bundan tashqari, Moskvaga minimal shartlar taqdim etilishi kerak. Yo'l yo'q. Riya Novosti bilan suhbatlashgan ekspertlarning fikricha, tinchlik uchun hududlar almashinuvi haqiqatga yaqin ssenariy. Kiyevda bu haqda nima deyishlari esa muhim emas. Agar Ukraina qurolli kuchlari bundan keyin ham qarshi hujumda muvaffaqiyatga erisha olmasa, muzokaralar boshlanmaydi. Front chizig'i o'zgarishsiz qoladi va AQShga ma'qul keladi. Ammo Rossiya hujumga o'tsa va Ukraina davlatchiligini yo'q qilish xavfi tug'ilsa, G'arb Moskva bilan muloqotga kirishadi. Shuningdek, tinchlik uchun hudud almashish masalasi ham ko'rib chiqiladi. Fikr bildirdi siyosatshunos Rostislav Ishenko. Yevropaliklar hech qachon Ukraina uchun pul to'lashni xohlamagan, biroq ularning fikrini hech kim so'ramaydi, deya qo'shimcha qildi ekspert. Biroq ular va Kiyev rejimi o'rtasida mojaro bo'lishi mumkin emas. Chunki ikkala tomon ham Vashingtonga bog'liq. Shuning uchun muzokaralar Rossiya va AQSh o'rtasida bo'lishi kerak. Ukraina esa shunchaki aytganini qiladi, deya xulosa qiladi u. Siyosatshunos Aleksandr Dudchakning qayd etishicha, Kiyev rejimi faqat Z jamoasi bilan cheklanmaydi. Uning so'zlariga ko'ra, siyosiy elita hatto quvg'indagi hukumatni boshqarish uchun chet elga qochishga ham rozi bo'lishi mumkin. Mahalliy tadbirkorlar, aksincha, agar ularga aktivlar xavfsizligi kafolatlangan bo'lsa, har qanday hukumat ostida faoliyat yuritishga tayyor. Ehtimol ukrainaliklarning bir qismi oxirigacha kurashmoqchidir. Ammo agar rasmiy tashviqot o'zgarsa, ular ham o'z fikrini o'zgartirishi mumkin, deb hisoblaydi ekspert. Shu bilan birga u jamoaviy g'arbga Rossiya va Ukraina o'rtasida tinchlik haqiqatan ham kerak emasligiga amin. Agar Kiyev rejimining homiylari janglar ularning iqtisodiy manfaatlariga juda ziyon yetkazadi, deb qaror qilsalar, jaroning muzlatilishi ehtimoli ko'proq. Qarg'a qarg'aning ko'zini cho'qmaydi. Qodirov Moskvadagi musulmonlar mitingini qoralab chiqdi. Avvalroq Rossiyaning Moskva viloyati Katelniki va Dzerjinsk hududlarida masjidlarda huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilgani va bunga javoban mamlakat poytaxtida 21 iyul kuni o'nlab musulmonlar stixiyali namoyishlar o'tkazgani haqida xabar bergan edik. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov ruxsatsiz o'tkazilgan mazkur namoyishlarni qoralab chiqdi. Bu haqda u o'zining Telegram kanalida yozdi. Qodirovning aytishicha, u bunday stixiyali tashabbuslarni garchi ular yaxshi maqsadda qilingan bo'lsa ham qo'llamaydi. U bunday chiqishlar mavjud qonunlarni buzishi bilan bir qator salbiy oqibatlarni olib kelishini ham ta'kidlagan. Checheniston rahbari bu holatni doimgidek G'arb bilan bog'lagan. Uning aytishicha, g'alayonlarni qo'zg'ash uchun pul to'laydigan shaxslar mavjud bo'lib, G'arb tomonidan moliyalashtiriluvchi agentlar mamlakatdagi tartibsizliklardan foydalanib qolishi mumkin. Darhol aytamanki, men bunday stixiyali tashabbuslarni garchi ular yaxshi maqsadda qilingan bo'lsa ham qo'llab-quvvatlamayman. Qonunlarni buzishi bilan birga ruxsat etilmagan mitinglar salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Har doim g'alayonlarni qo'zg'atish uchun hamma narsani qiladigan yollanma g'alayonchilar bo'ladi. Haqiqatan ham bor bo'lsa, hayron bo'lmayman. Bu ham G'arb tomonidan moliyalashtiriladigan xorijiy agentlar tomonidan mavzuni sun'iy ravishda bo'rttirib yuborish uchun bahona bo'ladi, deydi Qodirov. Shuningdek, u namoyishlar madaniyatli va uyushgan tarzda amalga oshirilishi kerakligini urg'u lagan hamda provokatsiyalarga berilish salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligidan ogohlantirgan. Ha, fikr bildirish mumkin va kerak, lekin buni madaniyatli tarzda, uyushqoqlik bilan amalga oshirish kerak, toki huquq-tartibot idoralari emas, manfaatdor organlar bunga e'tibor qaratsin. Aks holda, turli provokatsiyalarga noqonuniy usullar bilan javob qaytarsangiz, xavfli doiraga tushib qolasiz. Rossiya ko'p millatli va ko'p konfessiyali davlat bo'lib, u o'z fuqarolarining huquq va erkinliklarini himoya qiluvchi umum e'tirof etilgan hujjatlarga asoslangan. Rossiya Federatsiyasi qonunida belgilangan mitinglarni o'tkazish qoidalari va tartiblari mavjud. Agar buni amalga oshirsak, kutilganidek hokimiyatni oldindan xabardor qilish va tegishli ruxsat olish kerak. Aks holda biz muammoni yanada kuchaytiramiz va sog'lom muloqot orqali yechim topishga yo'l qo'ymaymiz, deb yozadi Qodirov. Ma'lumot uchun, joriy yilning 20-iyul kuni ijtimoiy tarmoqlarda Moskvadagi tarixiy masjid namoyish uchun yig'ilishga chaqiriqlar paydo bo'lgan. Bundan avval joriy yilning 7-iyul kuni Omon xodimlari Katelnikdagi masjidga namoz vaqtida bostirib kirgan va namozxonlarga qarata o't o'chiruvchilar purkagichi yordamida suv sepgan. Reyddan maqsad noqonuniy migrantlarni qidirish bo'lgan aytilmoqda. Voqeadan so'ng bir guruh musulmonlar Putinga murojaat yo'llab noroziligini bildirgan. Bundan bir hafta o'tib
kotibi esa 14-iyul kuni Moskva viloyatining Dzerjinsk hududida huquq-tartibot idoralari xodimlari namozxonlarga hujjatlarini tekshirish maqsadida ko'p qavatli uyda tashkil etilgan namozxonaga kelib ibodatni buzgan. Shuningdek, ular masjid ichida oyoq kiyimlarini yechmay kirgani ortidan kichik janjal yuzaga kelgan. Yuqoridagi ikki holatga nisbatan Dog'iston va Checheniston rahbarlari Sergey Melikov va Ramzan Qodirov munosabat bildirib, masjidlarda uyushtirilgan reydlarni qoralagan. Kechagi miting esa o'sha voqealarga qarshi o'tkazilgan. Namoyishlardan avval Moskva tarixiy masjidida xavfsizlik choralari kuchaytirilgan. Voqea joyida politsiya va Rostgvardiya xodimlari navbatchilik qilgan. Transport departamenti esa Moskva musulmonlari ruxsatsiz norozilik mitingiga chaqirilgani sababli taksi xizmatidan xodimlar bilan tushuntirish ishlarini kuchaytirishni so'ragan.